Voy, mazam bo'lmayapti, voy. Nima bo'ldi senga? Umid aka, mazam bo'lmayapti, больница ga olib boring. Ha, bechora kelinim, a. Shuni больница ga olib bor, ko'rsat dedim, ko'rsatmading. Tur endi o'rningdan. Yaxshiroq doktorga olib bor, ko'rsat. Bu ham birovning bolasi, tushundingmi? Отмазка qilyapti. Agar olib borsang, o'lasan. Men ham kelin bo'lganman, o'lganim yo'q. Olib borasanmi, yo'qmi? Olib bor yaxshiroq doktor topib. Olib boraymi, olib bormaymi, e? Oyijon, doktorimiz aytdi, Yigit. Yigit, yigit. Ya, o'sha yoqqa borib, maza qilib cho'miling, nafas oling, barchaga foydali dedi. Voy, bunday yaxshi, shunday dedimi? A, boringlar bo'lmasa, karbonat angidrid kislorodlardan to'yib mazza qilib nafas olinglar. Bachchaga yaxshi dedimi? Voy, muncha yaxshi, ey. Agar men siz borsam, putingni jirtaman, bola. Давай. Bilet olganmisan? Boringlar. Ey, to'xta. Qayoqqa? Ayajon, keliningiz токсикоз ku. Shunga limon his ichgisi kelib qolibdi-da. Ha, limon his ichkilari kelib qolibdimi? Biz ham токсикоз bo'lganmiz, ariqlardan suv ichganmiz, o'lganimiz yo'q. Olib kelasizmi, Umid aka? Voy, kelinimning ichgisi keldimi? Ber, ber, ber. Beraymi, bermaymi, yo ariqda ichsinmi? A, bu yerda baribir menga olib kelganing yo'q-ku. Meni mushukcham, meni baliqcham, menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Tushundik. Sizga mushukcha kerak ekan, ona kerak emas. Aya, noto'g'ri tushunmang, aya. Voy, aya. Siz jetlimiz? Baliqchamish. Birinchi ayollar oltida kelganman. Keyin Boburboy keldimi? Nimaga ketdi ekan, a? Manimcha, shu ko'chani asfalt bo'lsa kerakda, bir yangilik qiladi bu. E, soati brilliantdanmi? Kim soatimni gapirdi? Uzr, man gapiraver. Ha, soatim brilliant. Mashinam BMW, telefonim 16. Rais bo'shatdamikan? Kimni o'chirdi? O'chirtman dedim, endi siz kirib chiqavering, zarur bo'lsa bir yangilik kutib qolamiz, a. Ha, mahallam uchun juda ham katta yangiliklarim bor. Ko'ylagim Lion, Italiyadan olib keltirilgan. Hozir chiqaman. E, amaki, o'chirtingiz ayollarga bersangiz bo'lardi-ku. Ha, bu Boburboy, bu mahallaga nafi tegadi. Bu ayollaringni erdan boshqa kimga foydasi bor? Keling, boy aka. Rais buva. Shu kam ta'minlanganlar ro'yxatiga qo'shib qo'yolmaysizmi, akajon? E, uyalmaysizmi? Shuncha moshinangiz bor, uyingiz bor. Ular birontasi mani nomimda emas. Men ataylab boshqalarning nomiga qilib qo'yganman. Man nima qilishim kerak? Shu kam ta'minlangan ro'yxatiga qo'shib qo'ysangiz, shu gaz свет i to'lashga sal льгота bo'lar ekan-ku. Ey, ko'chada shuncha kam ta'minlangan oila turibdi. Ha, ular o'lmaydi. Manga qilib beravering. Uyat. Keyin iloji bo'lsa, shu bitta subsidiya qilib bersangiz, uy olmoqchi edim. Ey, subsidiya uy yo'qlarga qilib beriladi. Ha, uy yo'qlar nima? Harakat qilsin, mehnat qilsin, intilsin, olsin-da. E. Mani xitoylik tadbirkorlar kelyapti-ku, sezoni keldi. Shularni kvartiraga qo'yib pul ishlatdim 500-500 dollarda. Tavba qildim, tavba. Keyin, rais buva, agar iloji bo'lsa, shu bola pulini ham to'g'rilab bersangiz, bolamga pul olmoqchi edim. Ey, bo'ldi, o'tib tushdi bu. Nima, hamma bolasiga pul oladi, man ololmaymanmi? Manga ham yozing. 500 ming xarchi BMWchamga benzin solaman. Menga qarang, otingiz nima edi? Bobur Piradas. Ey, rostdan ham shunaqa ekansiz, ey. Harillab o'l molga o'xshab, tur o'rningdan, Tursunboy. Kim? Telefon gapiryapti. Ha, gapiramanda. Turmas ekansan, unga будильник ka qo'yasanmi odam jinni qilib? Mani nima, mani? Nima tiqib qo'ygansan orqamga? Ha, bu зарядчик telefon, jonim. Sani ham orqangga bitta narsa tiqib qo'yay, ertalabgacha uxla, qanday bo'lar ekan? Ha, bo'pti, xafa bo'lma, qurbaqachaga qo'yaman sani. Qurbaqachaga o'zing qurbaqachangni qo'y. Ha, batarekamni ishirib yubording qurbaqachada. Mani nima orqamdagi? Nima tiqib qo'ygansan? Ha, bu avtoritet telefon, jonim. Ha, qachon ishlatasan bu dollarni onasini emsi? Bir yildan beri orqamda turibdi, terlab ketdim. Mana nima rezinkasi? Pulni rezinkasi. Boshqa joyingga taqasan rezinkani, tushundingmi? Manga rezinka taqma, belim og'rib ketdi. Men seni ayangga aytaman. E, nimani? Tualetda qanaqa videolar ko'ryapsan, a? Скрытый papkalarga nima videolar yashirgansan? Qizlarning nomerini nima deb saqlab qilgan? Hammasini aytaman ayangga. G'irt козёл telefon ekansan-ku, ha? Козёл manman. Menga unaqa козёл telefon kerak emas. Men yangi telefon oldim, между прочим. Qara. Honor 400 Lite degan telefon ko'ryapsanmi? Bu trendda yuribdi hozir. Nimasi trendda buni? Buni qara. AI kamerasi bor. Mana bu knopkachani bitta bosasan, kameraga avtomatik kirib ketadi. Mana kamerasini ko'ryapsanmi? Mana yaqinlashtirib, uzoqlashtirib oladi. Sanda bormi shunaqasi? Sanda yo'q. Keyin buni protsessori ham tez. Sanga o'xshab qotmaydi. Ha, biz ham yoshligimizda qotmasdik, любой narsani qilardik. E, tur yo'q bu. Козёл. O'zimni aqlli telefonjonim. Xo'jayin, har doim xizmatingizga tayyorman. Ha, Onir, davring keldi. Sani ham orqangga ertalabgacha зарядчик tiqib qo'ysin, o'shanda gaplashamiz. Biznikiga bir marta tiqsa, 2-3 kunga yetadi, chunki batareyamiz baquvvat. Manikiga har xildan tiqardi-da, begonanikini ham tiqardi. Nimasini tiqardi? Зарядчик ini, garang. Oh. Voy, tush, cho'mil, ayang urushmaydi. Ye, cho'mil. Yo, ayang. Jalol Qosimov o'ldim. Nima deyishding, ayam o'ldiradi. Мороженое bering. Mol! Oyoq kiyimda kirma! Sifatimiz o'g'irlab chiqdi. Nimaga sandiqdan sifatni pechenyasini o'g'irlading? Ay! Aya, go'ringizga olib ketasiz pechenyani. Nimaga qo'shnini tualetini poylayapsanlar? E, tavba qildim. Yozda faqat bet qorayar ekan.